Assalomu alaykum, aziz YouTube kuzatuvchilari va bizni obunachilarimiz. Xudo xohlasa, bugun 27 28 iyun, hafta kunimizga shanba. Ko'rib turganingizdek, 6 ga 3 do'konimiz ham tayyor bo'ldi. Mana, ortilish jarayonida, xudo xohlasa, batafsil ma'lumot berib o'tamiz. Ichkari holatlari MDF faner, tepasi dekor plastik, mana bunday polkalari bilan komplekt qo'yib beryapmiz. Haroratini almashtirib olish uchun fortichka, laminat pol, antrazit akva, 3 308 oynadan. Mana shunaqa do'konlardan kerak bo'ladigan yurtdoshlarimizga bemalol ekran pastga nomerimizni qoldiramiz, aloqaga chiqishlaringiz mumkin. 12 viloyatga доставка miz mutlaqo bepul, 3 oydan 3 yilgacha krediti ham bor. Xudo xohlasa, mana tayyor mahsulot, olib ishlatish kerak. Mana shunaqa do'konlardan kerak bo'ladigan yurtdoshlarimizga ekran pastida nomerimizni qoldiramiz, bemalol aloqaga chiqib buyurtma berishlaringiz mumkin.